Inoyatullo Andijoniy taqdim etadi. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, 33 savol loyihasining yangi navbatdagi soni va bugungi mehmonimiz ajoyib xush ovoz xonanda Bahrom Nazarov. Karantinlar bilan charchamasdan aka. Rahmat, o'zingizdan charchamasdan, zerikmasdan. Bemalol bizning muxlislar bilan salomlashishingiz mumkin. Hammasi mana shu kutib turibdi. Assalomu alaykum, bizani ko'rib turgan barcha O'zbekistonni san'atsevar aholisi, muxlislarimiz, barchalarga sog'lik salomatlik tilaymiz. Sizlarni sizlar bilan shu onlayn tarzda ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Inshaalloh yaqinda karantin tugasa, bayramlarda ko'rish nasib qilsa. Nafaqat bayramlarda, balki to'y tadbirlarida, undan tashqari yana bir ajoyib boshqa tadbirlarda ham ko'rishish nasib qilsin deymiz. Iloh. 33 savol loyihasi. Loyihada ishtirok etish juda ham oson, sabab hech qanaqa ish qilish kerak emas. Hech narsa qilish kerak, faqat savol beriladi, 33ta shunga javob berish kerak bo'ladi. Shart shundan iboratki, bilmayman, keyin aytaman, Telegramdan senga javobini jo'natib yuboraman. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan menga bunaqa savol bergani? Maki degan javoblar qabul qilinmaydi. Deyishim yo'q. Yo'q. Savol qisqa javob bo'lish kerak. Agar tayyor bo'lsangiz, boshladik. Birinchi savol. Bahrom ismiga qo'shimcha tanlang. Li, Lar, Kim, Singh. Lar desin, Lardan boshqa qolganlar yaxshi begona gaplar. Nimaga masalan, Singh ham chiroyli chiqadi. Sahnada xushovoz xonanda Bahrom Singh. Ya, Singh desa na buddis bo'lib qolaman. Ya, yo'q. Lar yaxshimi? Ma'nosi yo'q bo'lsa ham. Bahromlarmi? O'zbekcha kelishi. Ustozdan eshitgan yoki yegan kaltakning eng yomoni. Ustozingiz bilamiz. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov, hozirgi madaniyat vazirimiz, umrlar uzoq bo'lsin. Ularni shu urushiga urushdan ko'ra urmaydilar, lekin bitta gapga shu gapiradi, shu yetadi, shu undan ko'ra nimaga urmadi yurasiz. Ma'zin chaqmagandan keyin yengil sahr bo'lasiz. Agar televideniyadan turk seriallarini umuman olib tashlasa, televideniyamiz qanday ko'rinishga ega bo'ladi o'zi umuman? O'zbek televideniyalari. Shu qolgan programmalar bo'ladi. Musiqiy lahzalar, yangiliklar. Yoshligingizda ayta olmagan yoki xato aytgan so'zingiz. Men shotchin ayta olmasdim, uchotchi edim. Eslash kerak, yoshligimda ayta olmagan so'zlar. Bo'ldi, navbatdagi savol. Musofirda yurgan do'stlarimizga qanday maslahatlar berasiz? Men o'zim ham bel konsertimda musofirlar to'g'risida qo'shiq aytdim. Musofirning joni qattiq, musofirning noni qattiq, musofirning nomi qattiq. Musofirlaringiz qattiq bo'lsa ham o'zini tilaydigan tilagim kerak bo'lsa maslahatim o'zlarini ehtiyot qilsin. Noni qattiq. Musofirlarimiz tayyoridan so'rab qolamiz, tishlarini butun qilgin deb. Hammasi o'zini oilalariga eson omon qaytib oilasini bag'riga yayrab berishdi. Amin, amin, amin. Aytganingiz kelsin. Dunyodagi eng yaxshi biznes qaysi deb o'ylaysiz? O'zi ha, eng yaxshi biznes farzandga pul tikish kerak, bu eng zo'r biznes. O'z qaytadi, keyin vaqtiki kelib. Ha, shu qancha farzandga pul xarjlab, shuningga ilmga masalan yo'naltirsangiz, nima deydi, keyinchalik katta bo'lganda o'zini qiziqishiga qarab shu yo'nalishga bersangiz, keyin oyog'ini uzatib yotaverasiz. Yaqinlaringiz tomonidan sizga telefon qilishganda yaqinlaringiz eng kulgili javobingiz qaysi bo'lgan? Endi ko'pchilikda bo'ladigan, endi men u hojatxonaga tualetga telefon qiladigan odam o'sha eng qiziq javob bo'lsa kerak. Tualetda men hozir boraman. Sunnat ustasiga zamonaviy tilda qanday nom berish mumkin? Samuray. Qat samuray kelyapti. Mashinalarimizga qisqacha ta'rif bering. Tiko. Tiko chaqqon. Chaqqon. Damas. Damas. Non topar.
Nexia. Pul topa. Malibu. Vay o da. Vay o. Tracker. Navichok. Navichok. Captiva. Kaçok. Navichok kaçok. Devam etmemiz. Etike estetikaga muvofiq. Xurrak otayotgan odamni xurrak otmasligi uchun qanday ishni amalga oshirish kerak? Endi ko'pincha yomg'irchat qo'yishadi xurrak otayotgan odam. Betga bitta petlich ketadi mabga. Fanta ham, Cola ham bir xil ko'rinadigan televizor. Rangli televizor bo'lsa kerak. Rangsiz televizor. Artel. Rangsiz televizor. Fanta ham, Cola ham bir xil ko'rinadi. Ertalab turganingizda birinchi qilayotgan ishingiz nima? Ertalab turib shu bet yuvib keyin sekin ko'chaga chiqaman. Hozir mana ruxsat berildi. Chala qolib ketgan ishlar bor, shuni qilyapmiz hozir. 2020-yilda konsert berish niyatingiz bormi-da rejada? Agar bo'lsa qachon keladi? Albatta, oktyabrning oxirgi sanasi bor-ku, 31, 1, 2, 3, 4, 7-noyabrgacha olingan edi. Qarpaka boshlanadi, xudo xolasa. Rejada bor. Eng yomon aldov hayotingiz davomidagi. Oz kelaman-da, kelmaydi bilasizmi? Eng yomon aldov shu bo'lgan Bahrom aka sizning hayotingiz davomida. En ko'p bo'lgani shu deng. Hayotingiz davomida har doim amal qiladigan o'git. Kimni o'giti va qanday o'git? Ustozim shu, sen yaxshi san'atkor bo'lmagan, yaxshi inson bo'lgin deganda, shu inson bo'lishga harakat qilaman. Yaxshi inson bo'lish qiyin-da, baqir. Shu narsaga harakat qilaman endi. Bo'lib qolarmiz. 33 savol loyihasida ishtirok etishdan bosh tortib yoki har xil bir bahonalar qilgan san'atkorlarga qanday so'zlarni aytgan bo'lardingiz? Endi bu nima deydi? Men masalan bitta narsani ham yoqtirmayman-da, anu ko'pchilik joyiga masalan achki taqdirladi ba'zida. O'zi aslida mundoq qaraganda nimaga intilgansan o'zi boshida? San'atkorning niyati nima bo'lgan? O'zi tanilish bo'lganki, to'g'rimi? Na. Kim bu masalan bitta ikkitasi bo'lsa ham tanisa masalan xursand bo'lib ketilgan ba'zida. Endi omad kelgandan keyin, taniqli bo'lgandan keyin bu bizani ishda misol uchun. Masalan keladigan narsalarda bu endi ba'zi bir ish shu bo'lgandan keyin qilish kerak, xullas. Dunyoning qaysi yulduzi bilan duet aytishni xohlardingiz? Mahir Zayn bilan. Qaysi ashulani aytgan? Endi dunyo yulduzi bo'lmaydi, ashulalari ko'p. Ramazon ya habibi. Eshitganman, endi esladim. Mahir Zayn shved, o'zi menimcha erolik bo'lish kerak, Shvetsiyada yashaydi. Mavzoleydagi Lenin qaysi tarafga qarab yotadi? Shunga qiziqmagan ekanman, bor mana shu Moskvaga ham necha marta borgan bo'lsam, o'sha qop tushilaymi deganda yaq qo'ya qoladigan. Nimaga? Qarab yotadi. Qaysi tarafga qarab yotadi? Televizorda ko'rsatganda tepaga qarab yotganda, o'zi qayerga qarab yotganini hozir bilmayman endi lekin. Hali ham shu tepaga qarab yotadi. Eslab qoling. Navbatdagi savol, boshlovchiga savol berish huquqiga egasiz. Eng yoqqan sitata, Mazahora degan sitatasi qaysi? Eng yoqqan sitatam hayotim mobaynida Giotening sitatasi, tug'ilish o'limga qo'yilgan ilk qadam degan. Shu sitata har doim juda ham yoqqan, haligacha esimda. Eslab turaman shu sitatani. Giote juda ham ko'p shu status bob, shunaqa so'zlarda aytib ketgan, yana bitta so'zi borki, men hayotim davomida, hayotim oxirida yozgan statuslardan bittasi, shuncha umr kechirib, hayotim davomida Qur'oni Karimdan to'g'ri kitobni ko'rmadim deb ketgan. Shunaqa olim, mutafakkir inson bo'lgan. Nemis bo'lgan odamchi bu. Ha, u ham tan bergan Qur'onga. Navbatdagi savol, yoz mavsumiga, yozga keyin hozir yozdamiz. Agar musqaymoq bilan ichimlik ishlab chiqarsangiz, ularning nomi nima bo'lardi? Bor, Qozog'istonda ishlab chiqaribdi. Bahroma. Musqaymoq chiqarganda, lekin endi Bahroma degan brend bor. Iceman deb chiqaramiz. Iceman? Muzodam. Suchi. Suvni nomi nima bo'lardi? Suvni nomi? Zamzam. Ha, Zamzam brendi bor uje. Bor? O'zbekistonda bor, Zamzam brendi bor. Men ham Zamzam qavs ichiga yana kechira haqida yozib beraman. Eng qo'rqadigan shifokoringiz? Stomatolog. Onkolog. Eng qo'rqadiganingiz onkolog. Ezilmaydi bor. Men onam shu onkologiyasi kasallanib qolgan, olamdan o'tib ketganlar shu. Alloh rahmat qilganmiz. Xudo ko'rsatmasin shu. Sizda imkoniyat bo'lsa, shu sayyoramizga yaqin qaysi sayyoraga sayohat qilgan bo'lardingiz? U farqi yo'q prosta. Venerami, Marsmi? Bas kuchgan bo'lardim shekilli. Prosta yetta ishtasi yo'q, misol uchun.
usta videolarını görüp gelişik. Bir ikide resim geçişip. Bayrağı aldı da. Duruş ben aldı, bayrağı alıp giderdiniz kendime. Kattayı. Kattayı değil. Gardırobizdeki en kımmat kıyım. Kaçı turadı? Gardırobda indi ne var şimdi? Saatim var. Şimdi sağır, yürürlük saat. Kulisimiz bir dakika da. Yani bilemiz, oylaylıysız Bahram'ın ki farzantlarız var. Farzantlarda uklat etken de uzizi kaysa aşırlıyız ayıtıp uklat etken siz. Şu çakalalı gide, yaşlı gide. Bugün? Yok, ben de ki aşırı etip İslami'mi uklat etkendim. Yani kıyam buluşum gibi de ki. Yani bilmedim ben uzun üyde mesela koşak etmeyeyim. Farzantlarım ben koklamayayım. Sonra koşuca buluşayım yani. Boş narsaya yönlendirişken anakalım. Mehteplerde ne var o? Yedi böyle diyor. Otan sanatkar bana buranın koşuk ettiriş mahcup olup mektepten zorluyor. O zaman uşengeme örgütünüze yakoyup bir bana koyayım anlamı. Demek ki konuklamıyorsa ki farzantlarız yakış görse şu kez tellese. Ya yakış görmesin. Şimdi bu yol. Kıyın yok bu yol. Bundan görüp de başka yakış kesip tellem. Eğer uzi sanatkar bulmayanızda kaysa kesip egesi bulardız. Bahram ki siz kayırda körerdik. Demir yolcu bulardım. Toshkentga o'z temir yo'lchi bo'laman deb kelganman. San'atkor bo'laman deb kelmaganman. Rostmi? Ha, shu ustozimni ostikamni ko'rib, keyin ularni yonlarida yurib, keyin qiziqib ketganman shu narsaga. Temir yo'lchi bo'laman deb kelib, san'at sohasiga o'tib, mash kungacha keldingiz. Shu darajaga yetdingiz, ha? Arz shundan ekan. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Men harbiy bo'laman deb kelganman Toshkentga birinchi. Mana yaqinda bir gap internet ijtimoiy tarmoqlarda bir gap so'z paydo bo'ldi ki, olimlar koronavirusga boshqacha nom bermoqchi ekan. Bahrom Nazarov qanday nom bergan bo'lardi koronavirusga? Endi bu ham bir xudoni sinovi, lekin qancha odam, qancha insonlarni tafakkur qildirdi bu, kelgani ham yaxshi bo'ldi ba'bir. Ko'p insonlar ba'bir Xudoga yaqinlashdi, Xudoni esladi misol uchun. Xudo esimizdan chiqib qolgan ekan-da. Buyuk qaytish bo'ldi desak ham bo'ladi ko'pchilik. Albatta. Juda katta buyuk qaytish desak mubolag'a bo'lmasa kerak menimcha. Ataladan chiqqan suv ham yo'q. Ataladan chiqqan suvak butun dunyoni qamrab oldi. Oxirgi marta o'qigan kitobingiz? Eslamayman, lekin qaysi kitob deganda, badiiy kitob o'qiyman, to'g'risi. Endi o'qiganman. Tafsir Ihlol o'qiganman. Tarix Muhammadiyni o'qiganman. Saodat asrini o'qiganman. Saodat asri qissalari. Oo. Agar Gollivudga kinoga taklif qilishsa, qanday janrdagi kinoda qanday rolni ijro etgan bo'lardingiz? Mana shu bizni Amir Temur bor-ku. Amir Temur bobomiz Gollivud ishlash kerak edi, shunaqa. Nima deydi? Ssenariyni yomon edi. Ular bilan hamkorlik deding. Ijodingiz davomida sizga eng shu nima desa bo'ladi, bir tarixi juda ham bir g'aroyib bo'lgan ashulingiz qaysi bo'lgan? Tarixida edi menda shu boshida meni shu xalqqa tanitgan ayrildim degan qo'shig'im tarixi. Qiziqroq chunki bu qo'shiqni men bir necha sana shu paytda men tanilmagan paytim o'zi bastakorlik qilib shu san'atkor do'stiga qo'shiq tayyorlab berardim misol uchun. Ko'pchiligi shu qo'shiqni ko'rsatganmanda. Boshqa qo'shiq olishardi, qolib ketaverardi. Oxiri qolib ketgan shu qo'shiq bor. Yotdi bir 2-3 yil yotib, keyin o'zim o'sha ijod qilib chiqish boshlab, o'zim harakatni boshlaganimda shuni ijro qilganman. Shu qo'shiq meni xalqqa tanitgan. Eng yoqtirgan o'zbek shou biznesidagi ikkita san'atkoringiz. Va ikkita yoqtirmaganini ham aytasiz. Ya yoqtirmagan nima? Bilmayman, lekin san'atkorlar hammasini qo'shig'ini shu yaxshi ijod qiladigan o'zim yoqqanlarnikini eshitaman, yaxshi ko'raman hammasini. Yoqtirmaydi deganlarim. Endi men ko'p san'atkor o'z bilsangiz kerak, san'atkorlar bilan ana tabiatini qanaqaligini ko'pchiligini bilmayman chunki. Kam suhbatda bo'lasiz. Salomatlik bor. Kam anaqada bo'laman chunki o'tirishlariga ham bormayman ko'p. Shu yaqin munosabatda bo'lgan 2-3 ta san'atkorlar bor, ularni xarakterini bilaman, menga tushgan xarakteri yaxshi odamlar misol uchun. O'zim ustozim Ozodbek Nazarbekovga o'xshashga harakat qilaman. Insoniy jihatdan inson deb odam.
Alisher Fayz bana, Alisher Fayz o'rtog'im birga katta bo'lganmiz yoshligimizdan. Juda yaxshi muomaqobul bola. Shohruxxon bor o'rtog'im, do'stim, juda bir ikkita odam g'irlab turgan bo'lsa, innamay o'tirib, boshqa temaga o'zgartiring. Shunaqa bo'ladi endi, misol uchun. Ba'zi xudoim odamni tabiatiga qarab berar ekan-da, ba'zi. Shular bor, Dilshod Rahmonov bor, ustozimiz. Ulug'bek aka bor, rahmatullohi, bular ham zo'r inson. Qarsi birovni yutug'iga qarsi chalishi biladigan odamlar-da bular hozirgi sanoatkorlar. Sizdan keyingi keladigan mehmonga savol qoldirishingiz kerak hozir. Yer yuziga taalluqli bo'lgan narsalardan birinchi nima yaralgan o'sha to'g'risida? Bahrom aka o'tishdi savol loyihasi o'z nihoyasiga yetdi. Barcha O'zbekiston xalqiga sog'lik salomatlik tilayman, oilaviy xotirjamlik. Boshimizdagi sinovlar esa boshimizdan arsin, yurtimiz to'yib bo'lsin, bayramlar bo'lsin. Hamma bilan, muxlislarimiz bilan yaxshi kunlarda, yorug' kunlarda, tiniq osmon ostida shu bayramlarda ko'rishlik nasib qilsin. Hech kim kasal bo'lmasin. Sizlarga ham proyektlarga omad. Savollarni yomonidan tahlilinglar. Rahmat azizlar. 33 savol loyihasi o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi mehmonimiz ajoyib akamiz Zimlak Andijon farzandi Bahrom Nazarov edi. Keyingi savollarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd 33 savol loyihasi. Inoyatullo Andijoniy